Salom do'stlar, Emris Play kanaliga xush kelibsizlar. Xo'sh do'stlar, bizani bugungi video roligimizda o'sha qo'rqinchli horror o'yin do'stlar, Granny 3 o'yini o'ynab maza qilib tomoshaga harakat qilamiz do'stlar. Bizani bugungi videomizda mehmonlar tog'a ham bor, xola ham bor, ana u xolani qizalog'i opa ham bor ekanlar. O'shaning uchun mana ko'ryapsizlar, sekin-sekin движения larni qilib boshladik. Hozir 1 minut. Qara, ana boshladik. Сразу o'zlarimiz taktika bilan birinchi pastga tushib, keyin tepaga chiqib, pastda bir nima bo'lsa shuni olib, sekin-sekin движение qilishga harakat qilamiz do'stlar. Tog'a kelib qolmasa bo'ldi, lekin xola vashi Zaynab qilib, o'shani ham bilishimiz kerak do'stlar va videoni boshladik. Qani. Videoni debman do'stlar, o'yinda videoni boshlaganimizga уже 2 daqiqa bo'ldi. Qani. Mana bu robot козёл, bu козёл edi. Ha, basharang ko'rsin, xolani quli. Yotay. Eshik titulayapti. Opa, eshikni ochdik. Bu yoqda hech nima yo'q. Voy, hech nima yo'q akalar. Xola bilan tog'a keladi hozir yugurib. Kelmanglar, o'yla. Kelishmayapti shekilli. Sekin chiqaveramiz. Sekin mo'ralaymiz. Opa, kelishmayapti. Sekin. Sekin. Do'stlar, voy, xola kelyapti. Xola ketib ketarmikin, ha, xola? Ketarmikin? Voy, kelyapti bu yoqqa, qoch. Xolamiz kelyapti. Opa, qochib oldik do'stlar shu yerda. Bir pas kutamiz va bir nimalarni o'ylab olish kerak. Qayerdan qochishni o'ylaymiz birinchi. Qayerdan qochsak bo'ladi do'stlar, qayerdan? Menimcha eshikdan qochish osonroq, chunki eshikka anaqani kaliti kerak. Nima derdi uni? Anaqa nima, o'sha ombor bor-ku kichik. O'shani kaliti kerak. Kalit, keyin u yerga anaqa sim kerak, ikkita narsa. Sim kerak, u yerda hech nima yo'qmi? Hech nima yo'q. Brat o'tiribdi hali ham. Oppa, o'tdik, tuzoq qo'yishibdi, tushmaymiz unga. Tushmaymiz. Qani shu yerda nima bor? U yerga keyin sim kerak. Simdan keyin nima kerak edi? Aytib yuboringlar, Loyla, simdan keyin nima kerak edi? Voy, xola bu yoqqa ketmagan bo'lsin-da. Xola bu yoqda emasmisiz? Rakatgani topib olayda men. Voy, xola shu yerda. Ana. Xola shu yerda ertalabdan boshladi. Tashqariga chiqamiz. Xola men ko'rmaganlikka olingda, sekin suring, bo'lmasa abjag'ingizni chiqarib qo'yaman. Do'stlar, yomonmizda shunaqa. Sizlar aytishinglar mumkin, o'zingdan kattani hurmat qilmaysanmi deb. Bu Loyla o'zidan kichikni izzat qilmayapti-da. O'shaning uchun biz ham javoban bilan xo'rlaymiz hozir. Bu yerda xola ketgan. Xola уже aytdim-u, ko'rmaganga olingda sekin suring dedim. Opa, bu kerak narsa bu do'stlar. Ichidan tanga chiqsa metroga yordam beradi, lekin biz eshikdan qochishga harakat qilib ko'ramiz. To'g'ri kelgan joydan ketaveramiz do'stlar. Mana bu timsohni minib bo'lsa ham ketishimiz kerak bu yerdan. Qani? Qani, tog'a yordamlasha olmasmikin-a? Damizni olardi-da. Damizni damini olardi yotib. Voy, yo'q akalar. Ana u eshik yo'q yerda. Rakatgani kalit. Tog'a menimcha uni mahkam joyiga tiqib qo'ygan. Ya'ni do'stlar, orqasiga tiqib qo'ygan. Deb qo'pol gapirishimiz mumkin, lekin unaqa demaymiz do'stlar. Xola bir ko'rinib yo'q bo'lib ketdi, xola debman. Opa. Shu opani ham uxlatib yuborsak bo'ladi, teddisini topib. Tog'a qayerda yuribdi ekan, nos tupurgan chiqmabmish qilib. Mana shu yerda ham bo'lardi-da, payti-paytida. Opana, voy, do'stlar, hozirdan anaqani kalitlar topilyapti. Metroni narsalari. Shu metrodan surib yuborsa ham bo'ladi. Xola hamma joyga qopqon qo'yib tashlagan. Voy, buni nimaga olib yuribman? Tashlab bu yoqqa. Xola eshitib keladi-da hozir. Tog'a uxlayotgan bo'lsa zo'r bo'lardi. Uxlamaydigan bo'lib ketdi bu tog'a ham. Shu kunlarda. Vah, yo'q bu yerda. Vay, yo'q akalar, loy bu yog'i. Vay, yo'q, hech nima yo'q. Vay, xola yo'q-da. Yaxshi, tog'a menimcha bu yoqda emas. Voy, bu yoqda ekan. Qoch. Qoch, qoch, qoch. Otib qo'yadi, otib qo'yadi. Voy, otib qo'ydi. Qaydaligini bilmay qoldim-da. Ikkala tepadan kelayotgan ekan, voy. Voy bo'ldi bu yog'i. Anaqani olib kelib qo'ysak bo'ladi. Metrodan qochsak bo'ladi hozir. Metrodan qochishga yaxshigina narsalar topilyapti, do'stlar, o'shaning uchun. Паника qilmasdan videoni ko'rib o'tiringlar, do'stlar, mazza qilib. Xudo xolasa, bugungi videoda suraman bu yerda. Yoki surolmayman. Nima deb o'ylaysizlar, do'stlar, qocha olamanmi, qocha olmaymanmi? Sizlar, menimcha, bu qochsa laykka bosaman deb o'tiribsizlar, o'shaning uchun qochaman. Qanaqa qilib bo'lsa ham. Ay, xola, nimaga bunaqasiz, xola? Boring, damingizni oling, boboy chaqiryapti. Boring, damingizni oling. Baribir tutolmaysiz-da, xola, nima qilasiz ku? Baribir tutolmaysiz. Baribir tutolmaysiz dedim, o'sha yerdan qaytib ketasiz. Oyog'ingiz og'riyapti o'zi. Mazangiz qochib turgan bo'lsa, nima qilasiz yugurib? To'g'rimi? Bu yerga tashlab qo'yamiz. Qaytamiz hozir, Robotjon. Sizga bilet olib kelamiz. Do'stlar, bilasizlar, yozni issiq kunida вообще telefonlar ham terlab ketyapti. Menda ham hozir shunaqa bo'lyapti-da. Voy. Voy, ko'ziga qaranglar, voy, xola. Voy, voy, tog'a. Ikkalasi ham kelyapti boydan. Ikkalasi ham birgalikda kelyapti. Kelinglar, kelinglar. Kelinglar, alo, abed. Kelinglar, mana signal chalyapti. Xola kelyapti, xola. Xola ham yomonda tez yuguradigan bo'lib ketgan. Bilasizda. Kim bilan o'ynayotganini. Voy, to'g'ri qani? Voy, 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 sal qoldi, o'tib ketadi. Shunga tog'a, nima sizni qismayapti bu degan savol borda menda. Qanaqa javob berardingiz shu savolimga, tog'a? Aytib yuboringchi. Miltig'ingizni berib turing-da, miltig'ingizni bitta shpoq qilib yuboraman, voy, xolasan. Voy, voy, voy. Do'stlar, qo'rqib ketdim. Qani, suringda bu yerdan. Suringda, mana bu dubinkangiz ham qon bo'lib ketibdi. Boring, anaqa naryoqda nima deydi uni, golfmi, polfmi, o'shanaqa narsa o'ynaydilar. Badminton o'ynang o'sha yoqda. Voy, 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 xolaga qaranglar mana. O'ziga qarab boshlabdi bu ham. Voy, voy, yurishlar. Voy, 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 keting, tog', keting xola, keting. Boring xola, boring, keting. Voy, onangni qopqon qo'yibdi akalar. Qopqon qo'yibdi. Voy, onangni seni. Voy, qanday tushmasdan o'tsak bo'ladi ya bundan. Voy, xola, nimaga qopqon qo'ydingiz? Voy. Voy, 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 xola kelib qoladi hozir. Voy, ana kelyapti. Voy, onangni bor yo'qol. Xola, vashshe zeriktirib yuboryapsiz kundan kunga lekin, ey. Hurmat, addushi hurmat qilardim sizni, lekin boru o'sha ishonavering. Sizni hurmat qilardim. Endi ishonavering, sizga bo'lgan hurmatim kundan kunga so'nib boryapti. O'shaning uchun xola, o'zingizni bosib yuring, voy, ey, kelyapti. Voy, qoch, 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 qoch. Bu yoqdan suramiz. Tog'amiz ketmayotgan bo'lsin-da, ish qilib. Kelsa ham nima qiladi? Kelsin, tog'a bo'ladimi, xola bo'ladimi, opa bo'ladimi, vashshe. Opa ko'rinmay qoldi-a bu. Vashshe yonaman-u, tog'a bo'ladimi, opa bo'ladimi? Esimda tog'a. O'zimni rizqga hasanat tog'am, o'zimni tog'am, bittagina tog'am bor, bu ham men shu tog'amni vashshe yaxshi ko'raman-da, shu tog'am bu yerda ochuvdik. Hech nima yo'q edi. Bu yoqda bir ko'zdan kechirib chiqsak bo'ladi. Sekingina паника qilmasdan, asta sekinlik bilan. Hech nima yo'q. Hech nima yo'q. Endi naryon tarafga 3-etajiga chiqib, u yerda ham tekshiramiz. U yerda ham menimcha hech nima yo'q, do'stlar. Voy, uch tog'a ochib chiqibdi bu yerlarni. Voy, xudo nima. Voy, kerakli narsa-da shu ham. Do'stlar, kerakli narsa bu ham. Sizlar aytishinglar mumkin, vashshe kerak emas shu deb. Do'stlar, kerakli narsa bu. Ishonaveringlar menga. Vashshe kerakli narsa. Nima bor ekan? Ko'zlaringdan Opali. Do'stlar, bu nimaligini o'zlaringdan bilasizlar, men aytmayman. Na bu taxta bir tiyinga qimmat narsa. Oppa, tog'a ham kiryapti, xola ham. Ko'rdingiz, nima qila olasiz? Bu nima qila olasizmi, tog'a? Hech nima qila olmaysiz. Tepani otolmas ekan, shu yaxshi do'stlar. Voy voy voy. Cho'tak tur o'rningdan. Qon ekanda buni. Yugur, qani xola pola. Opa. Opa. Do'stlar, vay. Do'stlar, ovozim sal past chiqayotgan bo'lsa uzr so'rayman. Gapirsam onam kelib yirtadi dedim. Shuning uchun baqirmasdan sekingina gapiryapman. Yana bir gap do'stlar, 20 kunim, tug'ilgan kunim. Qo'yilishni qo'yganman. Unchalik katta emas, kichkina. Odingu lekin ko'zimcha taxta qayerda? Taxtani topolmayapman. Menimcha, xoladan birinchi kirib ketamanmi? Voy, nimaga bosmadik? Xola keldi, xola keldi, bo'ldi. Keting xola, nima qila olasiz bu yerda baribir usholmaysiz meni. Keldingiz, nima bo'ladi endi mana? Kelib o'tib ketma, dubinkani tiqib yuribsiz, nima bo'ladi mana? Borib kelib nima bo'ldi? Mana nima bo'lyapti? Hech nima bo'lmayapti. Boring, keting, boring. O'sha tog'a chaqiryapti ana, eshityapsizmi? Tog'a chaqiryapti ana. Ketdi. Tog'ani oldiga. Boring, o'sha tog'ani oldida bir pas aylanib kelingda. Men shungacha tepaga chiqib taxtani qarab kelaman. Menimcha tepada shu, tepada bo'lmasa boshqa variant yo'q. Chunki hamma turadigan joylarni qaradik. Tepada bir silindrlarning yonida turibdi. Oo, ana bu yerda chambarak bor ekan. Nima bor bu yerda? Ana, yo'q-da bu yerda ham. Qayerda ekan u taxta? Taxta qayerda ekan akalar? Vay, taxta yo'q, taxta. Hech qayerda yo'q. Vay, qanday topamiz a endi? Loy bo'lyapti. Chappasiga ketdi ishlarimiz akalar. Hech nima topilmayapti. Nimagadir hech nima topilmayapti. Do'stlar, hech nimani eplolmayapmiz, topolmayapmiz, boshqa ham qila olmayapmiz. Nimaga bunaqa bo'lyapti? Tahorat bilan chiqmagansiz deyishinglar mumkin. Do'stlar, tahorat bilan kelganman. Lekin foydasi bo'lmayapti nimagadir. Tog'a yo'qmi bu yerda? Tog'a yo'q. Tog'a endi ko'rinmaydi bizga. Jahlimiz chiqarsa nima bo'lishini biladi. To'g'ri, qo'lda ruja bor hozir. O'shaning uchun katta ketishi mumkin sal-pal. Lekin uncha-munchaga oldimizdan chiqavermaydi. Menda bittagina savol bor, u ham bo'lsa anaqa qayerda degan. Nima derdi uni? Oting o'chkir. Menimcha shu hamma narsa ilojsiz joylarga tushib qo'ygan shekilli. Boring o'sha odamni. Taktika deydi-da buni, taktika. Otmoqchi edi, sразу eshikni yopib qo'yaverdim. Sekin endi turamiz tog'a. Uzoqroqga ketguncha. Tog'a, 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 jonim, jon tog'am. Bu yoqqa kelmaydimi shunda? Oppa, ketyapti tog'am. O'zimmi tog'am? O'zimmi tog'am? Hech kimni tog'asi emas. Boring o'sha yerda o'ynang. Hop, turishlaringizdan sizni. Oy, oy, qoqindiq bo'lay, Granny yo'qolay. Zeriktirib yubordingiz, xola, boring. Endi tog'adan qutuldim deganda siz paydo bo'lib turibsiz, a. Yana shuncha uzoqdan kelaman. Qochim. Ilik. Kulif ekan akalar. Voy, xolam, ey, xolam. Mana, nima qila olasiz? Keling. Voy, xolajonim deb erkalashsak do'stlar, u yoq bu yoqqa ketadi-da. Endi Granny senda aylanma olmasam. Do'stlar, men shu topilmasa videoni yakunlab qo'ymoqchi edim-da, shuni o'ylayman. Topildi, video bo'ladi. Voy, xola. Topdi Mahrez topdi. Endi boring topar oldiga topmayapti degan aybdorchi ishonmaydida endi. Uncha aldadik. Bechora xolam ko'z yosh to'kyapti. Tog'ammi deb. Kundan kunga yaramas алкаш bo'lib ketyapti u tog'amiz ham. Yana nima qilishimiz kerak? Eh. Buni olamiz. Tog'a bilan xolani emizib, tog'ani оружия sini olib turib, pastga tushib, shpoq qilib anaqani otib turib, keyin u yerdan chiqqan narsalarni olib, yashiklarni ochib, sekingina surib yuborsak bo'ladi, do'stlar. Tepadagi qarg'ani ham shu anaqada otib yuboramiz. He, ko'rdinglarmi, do'stlar? Shakllimanda. Qani, ketdik. Deb chiqyapmiz endi, bilmayman nima bo'ladi. Xola jonim, mehribonim, baxtiyor bo'lsin sizga doim. Voy voy, oq libosdagi ko'zi qon xolam. Salom berdim sizga, xola jonim. Xola, tog'a bilan to'yingizni. Voy voy, tog'a. Ey, endi sizmi, tog'a? Hozirgina xoladan qutuldim deb o'ylovdim-da. Voy voy, tog'a yo'qotadi hozir. Qani, yo'qotingda, tog'a. Ko'rmagan bo'lsin-da, ko'rmagan bo'lsin bu. Bu ham kundan kunga burgut ko'z bo'lib ketyapti. Ikkalasini. Oppa, kelyapti. Xola menimcha ko'rib qolgandek bo'ldim. Podvalga ketdi. Podvalga ketgan bo'lsa zo'r. Yaramasni. Oy, bu yoqqa kelyapti. Bilmaysizmi tog'am qayerda? Bu yoqda bo'lmasin-da tog'am. Bay yo'q. Bu yoqqa ketyapti. Boring o'sha yoqda o'ynang. Xola chaqirib yubormasa bo'ldi, bitta ish qilsa yurib keladi bu yoq. O'zida bo'lmaydi. Bitta kelinglar. Hoppala do'stlar, endi bu yog'i endi. Endi bular endi sekingina shipoplatamiz bularni. Endi bu yog'iga meni davrim keldi, tog'am. Endi bu yog'iga meni shapatimni yeysiz, tog'a. Bu yoqqa keling, bu yoqqa. Nos tupurib yurasizmi endi? Boshqa qilasizmi? Voy voy voy, davom etish. Bos, bas. Oy. Voy. Voy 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 voy. Voy voy voy, nima bo'lyapti? Ay, olingan shapta oldim. Voy. Ona nimaga oti bo'lmaydi, o'shaning uchun bemalol bilganini qilib yuribdi. Qachongacha yurarkin ko'ramiz. Bugun yurasang, ertaga yurasang, keyin yana chirib ketasan. Endi bizani qiladigan ishimiz yo'q, bu yoqda emas, oldin tepaga chiqib turib, tepadagi qarg'ani dirsillatib yuborishimiz kerak. Chunki tushayotganda keyin qo'limizda qurol bo'ladi, bemalol bo'la olamiz shunda. Qanday? Zo'r tushuntirdimmi? Albatta. Qani endi tepaga chiqishimiz kerak. Tepada qarg'ani emizib pastga yana qaytib tushamiz. Qarg'a, qarg'a, jon qarg'a, yaproqlaringdan o'zim o'ynab ketay, undan ham yo'qasan-da. Ketdi. Xolam, voy, zaryadga oz qoldi deyapti. Endi bizga farq yo'q, menimcha shu zaryadka bilan ham qochib keta olamiz. Shpoq deb dirsillatib tashlab qo'ysak shu yerga, keyin olib ketaveramiz. Va buni ham ol, bemalol to'g'ridan tushib ketaveramiz, chunki xola chiqsa emizib o'tiraveramiz. Xolamiz oldimizdan chiqsa bizga foyda, chunki uni ham 2,5 minutga uxlatib yuborsak, voy voy voy, ko'zimga to'lgan xolam, o'zimni damingizda oling xolam, uxlab turing xolam. Jonajonmi xolam, o'zimni xolam, o'zimni xolam deb sizga she'rlar ham, qo'shiqlar ham aytib beraveraman. Qani do'stlar, likelarni, obunalarni bosib tomosha qilib turaveringlar. Videomiz ham 20 daqiqalik bo'lib ketdi. Onasini emsin cho'zilib ketdi. Cho'zilgandan ham necha do'stlar davom etamiz. Bizga farqi yo'q, buni bilasizlar. Buni shu yerga tashlab qo'ysak foydali bo'ladi. Voy, bir tinga qimmat narsa. Lekin anaqani вообще topib bo'lmaydigan joylarga tiqib tashlabdi, ishonaveringlar. Вообще topib bo'lmaydi. Tegmaymiz. Kerak emas. To'g'riga, to'g'riga, to'g'riga yuramiz, to'g'riga. Qani, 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 qani. Yo'qmi, yo'q. Shu yoqdan chiqaveramiz. Tog'a uyg'onmagan bo'lsa bo'ldi. Hozir mazangizni qochirib qo'yaman вообще. Oy. Nima? Оружие beraymi? Shpoq, shpoq berib yuboraman. Qulog'ingizga shartta sharoq qilib berib yuboraman. Qurol degan narsani nomingizga, tilingizga olmaydigan bo'lasizda. Do'stlar, menimcha videoni shu yerda tugatib turamiz, chunki cho'zilib ketyapti. Sizlardan uzr so'rayman. Bu safargi videomizda afsuski qocha olmadik, lekin ko'rdinglar, ko'p narsa qila oldik degan umiddaman. Videoga like bosinglar, xudo xohlasa 50 ta laykdan keyin keyingi qismi chiqadi. Sizlar bilan qisqa vaqt Sizlar bilan qisqa vaqtda Emrys Play kanali bo'ldi ichida. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar do'stlar. Kuzatganinglar uchun, laykinglar, obunanglar uchun kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xohlasa keyingi videolar hali chiqadi.